Man nimaman? Man hali salon topayotganman. Topadigan bo'ldingmi? Ha. Ham bir keladiganmi? Faqat menda 5 bo'lib turibdi. A, tepasida ekan. Hop, ketdik bo'ldi man. Boshlandimi? Ha. Kimdir ko'rdim. Nimada? Qanaqa yuribdi? Ana kichkinagina idishchada. Ana sakrayapti. Voy, qochyapti banda. Mana sakramni. Ha, shusi. Man aytgan. Bu yerda ko'p ekan. Man bu o'yinda- Bu yerda ko'p odamlar bor. Xuddi shu o'ynaydi, faqat anu hayvonlar. Hozir. Maxim chiqadi. Qani uzun Bu kim? Man. Ajab. O'lding. O'taymi? O'lding. O'lib ketding-a? Ha. Rostdan qilding hammasini. Nima qildim? Man bu o'yinni Yee. xuddi shunaqa. Man tegma, Umar. Umar. Ha. Mana. Qochyapsan, hozir kimdir o'ldirib O'yinni tashlaydi. anaqasini o'ynaymiz, Qoch. O, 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 o. Abigu. Man bir joydaman. Kimdirlar sotib ber. Hop. Qara. Hozir men bittasini o'ldiryapman, bittasini o'ldiryapman. Mana shu. O, yana bitta Mana, yo'q. mana. Mana orqamdan yuray. Man ushlaman. Emas, emas. Mana Ha, orqamdan yur. yo, uni ko'rdim. O'shani Mana, mana, mana. Bo'l, Ket, tur. ket. Ana, ana, Tur shu yerda. ana, ana, mana. Mana turibdi. Ha, bilaman. Bo'ldi, o'ldi. U nariyoqdan bittasi turibdi. Mana bittasini aytaman. Mana, mana. Mana, mana, mana bu. Mana bu. Hozir men bittasini o'ldirib olay. O'ldirib olay. Bo'l, mana, mana. Yaqiningda turibdi. Xo'sh, mana fitr o'ldiryapman. Kumarchik. Kim oldi? Yoki bu yoqqa. To'xta, 10 joni. Tug'ildim. Man. Joni 10 mana bittasiniki. Bo'ldi, o'ldi. Qalay bo'lib tug'ildim. Yugur, yugur, Umar. Qayerdasan? Mana bu yoqqa. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu yoqqa kel. Ha, bo'ldi, bittasini ko'rdim. Bu yoqqa. Mana, mana, mana. Bittasi Umar. Umar. O'ldi. Ustida turibman. Ustida. Nimasan hozir? Mandan semizroq bor ekan. Ha, mana, mana, mana. Suv soladigan narsami? Ha, bittasini topdik, bittasi bilan. Qarasang ko'rinishim jimchi. Mana bunday o'g'riman. Voy, maqolani qolasan, ma. Qarasang, ani. Ha, bo'ldi, yana bittasini topdim. Shu yerda bittasi bor. Mana buni olib chiqib ber dadangga. Bo'ldi, endi kitobingni o'qi. Masalan, 45 minut. Значит, 55 minut vaqt berdim. Bir soatdan olib ekan. Eshitdingmi, kitobingni o'qi. Ra'no keldimi? Sen o'ldirib qo'ydingmi? Ha. Aytmading-ku menga. Masalan, ham sezmadim. Bekor ayt. Pichoq bor ekan bunda, pichoq. Qayerda edi u siz? Oho, ko'p odam anaqa dushman. Ha, demak o'ldirsin. Mana sen uzun oyoq. Sadimxon qaysini tanlading? Qaysini tanlading? Men yutibman, ana yonimda salla turibdi. Magazinga kirib narsa sotib olaman. Pulim bormi, narsa sotib ol. Qayerda? Ha, magazinda. Lekin jon oson bo'ladi. Qani magazin? Ha, 100 dollar. Tepada magazin degan joy bor-ku, shop deb. Shop, ha, shop. Hop, men jon sotib olaman. Men aftim. 10 ta jon sotib olaman, 10 ta. Qanaqa qilib? Ha, bo'ldi. Oyi, Tez yugurish. Ha, bo'ldi. Iskati. Vay. Men bekinadigan. Krisa. San aniq qilaman. Idish tovoq bo'lamiz. Bo'ldi, men bekindim. Aytib ber. Ha. Birinchisidan o'ldirdim. Bittasi mana Hammasini san chiqarding. Yo'q, men bekin turibman. Qara, bittasi bitta banka turibdi, bitta anaqa narsa qo'yadigan. Mana qara, men sakryapman. Mana, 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 mana ikkitasi, mana, mana ikkitasi. Qoch, qoch. Birgina jon qoldi. Bir yonidagi, endi yonidagi. Ha, idish. Yo'q. Mana, mana, mana. Qochsin. Yana bittasini topib bering. Oson tur, mashina o'ldirib ol. Qani, bittasi katta turibdi. Man bittasi ko'rmagan bo'lsam, ko'rmagan bo'lsam. Ko'rmaysan-a? Yo'q. Qaysi, qaysi? To'xta, men bu olma ikkita o'q olganman. Qara, o tepadan izdishda yashil gullar bo'lib turibdi-ku. Hozir. Ya, u emas, an yashil bo'lib turibdi-ku, tepada. Tepada yashil. Yashil tepada. Hozir ko'rsataman. Qara. Mana, tur. Mana shu yerda. Voy, aqlimga. Yo, bu yerda emas ekan. Bu yerda emas, bu yerda emas. Bu emasmi? Salmonxon, yordam ber. Mani bittasi o'ldirmoqchi. Qani, qani? Yo, Pizza emasmi? yo'q, qara. Hozir topaman deb. Qara. Bitta o'zim qolman-ku. Yo'q, qara. Ana idish tovalar turibdi, sutlar turibdi-ku, olmalar. Ana yerga tushib qochib ketdi. Bittasini orqasida sut. Mana. Sakrayapti. Shumi? Ha, Qani, qani u? Faqat o'sha qoldilar. Qani u? Bittasi yonimdan o'tib ketdi. Qara, qattaligini aytib beradigan borda. Yonimda ko'rsatdi, yonimdan o'tib ketdi. Qanaqasiga? Men bitta narsani ichiga kirib olganman. Et, qani? Ana, sakrot. Ikkita. Qara, bittasi stol tagida, bittasi anu boy ko'rsatgan joyimda. Mana. Qara, yana bittasi, yo'q, bitta bo'lmas. Yana mana. Mana. Yutdimmi? Yo'q. Hozir mana bittasini o'ldiraman. Mana bu yerda. Yo'qmasmisa bratishka. Qotib qoldi bechora. Yutdim. Ikkalamiz. Rahmat, Umar. Mana. Etigini sen qolding. Bitta o'yinga kirdi. Mana shu o'yin cho'tki ekan. Menga yoqib qoldi. Yaxshi bikinadigansan, yaxshi otadiganman. Давай. Yaxshi o'ldiradigan. O'zim bekina oldim-ku cho'tki. Mashina. U nima deb yozilgan? Legendarniyman. Cho'tkiman. Qaragin, ikkalamiz. Mana tepamizda turibdi. Лучший игрок degan, ha. Zo'r odamlar. Kanallardan kirdik. Qanaqa narsa ular? Qanaqa qilib pulim yetadimi mana menga? Ha. Avtomat. Magazin. Приятель, sanchi. Пройти. Bekinaman. Bikinadiganmi? Yes. Ketdik. Ikkimiz bikinadigan ekanmiz. Yes, qara, hozirda bu Anu, gulli ichiga bikin. Yo, gulli ichiga emas. Qara, bomboy bekingan joyim. Umuman hech qaysi qaramadi o'sha yoqqa. Sen ha? Точка qutulsin kelaman. Men gulli ichiga kirib oldim men. Gulli ichiga? Mana Qo'y qildim. gulli ichiga kirib oldim. Men anaqa uchta idishi anaqasi. Давай. Umar. Bittasi ko'rib qoldim, bittasi ko'rib qoldim. Ben otadigan Ilon bo'lib Pitsa bo'lib oldim. Sakrab. Pepsi bo'lib oldim. U tutolmadi hech qaysi, tutolmadi. Voy, men ko'rsatib qo'yapti-yu. Shu ko'rsatib Magazinga kirib olib, Qayerdasan? Olib sotib olib o'tiraman. Qayerdasan? Bitta joyga kim olgan? Voy. Et, men ham boraman yoningga. Gulli ichidaman. Qaysi gul? Mana. Bittasi yoningga chiqib ketganidimi? Gul anu nima edi? Mana sakraydigan joy bor-ku. Hop. Saylan otib olmasin. Stop, gul sakraygan joy. Xolali, otma mani. Otayım. Mana shusan. Men qochyapman jim. Bittasi ko'rib qolibdi, bittasi ko'rib qolibdi. Mana bittasi ko'rib qolibdi. Pepsiga olamiz. Pepsiga. Gul. Ha, mana, ha, gulni topdim. Katta joyi. Topdim. Mani o'ldirma, ha? Man o'lganman. Man qochyapti. Man o'lganman. Man o'lganman. Man o'lganman. Nado tushib ketdi. U ikkitasi keldi, ko'rolmadi. Voy, menga tegmayapti hech qaysi. Bittasi. Aytmang, yo'q qoldi. U Odam jim. Ha. Qomatadi. Gul ichiga bekinib oldim. Katta gul ichiga. Senga anaqa qattaligini aytib beraymi? A? Qara, katta gul bor-ku, mana bunaqa joy. Hozir. Bu yerda ular bo'lishibdi. Ana. Ikkita turibdi ana. Voy, kim Ana yerlarda sakrab yuribdi. bittasi. Ko'rding? Men jonimga hech kim ketizmasin. Mani ham. Man qattaligimga yetib qo'yishdi. O, ikkalamiz qoldik faqat. Oltisi qolmiz. Ana нихуя. Man bu. Bu emasman, bu emasman. Ana kimdi o? Yonimda kimdir? Umar eng yaxshi bikin. Uchtasi keldi, topolmadi. Uchtasi keldi. Jonim shundoq aylanib turibman, bo'lmasam bikinib. O o'zim qanaqasiga? Fortuna. Gapirmaydi. O'qib dars qilaman. Legendarniy. Du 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 du. Saniki yuvib qopti. Yana xodali. Saniki yuvib qopti. Yaxshilar. Ana orqamdan kirlar, am kirlari. Yo'q, o'tdi. O'tda avval kim o'tiribdi? Yo'q. Qochsang pulni olasan. Pul yoki narsa olasan. Ochdim man. 250 ming oldim. Hasa Mu Avtomat. Muhsin. Kreativ. Kreativ. Kreativmisan sen? Ha. Qayerdasan? Ha, bo'ldi, seni ko'rdim, ketdim yoningga. Kreativman men. Hop. Qanisan? Topdim mana. Voy, man yana o'tadigan. Marchik, sumarchik. Senga aytib beramiz qayerdaligini. Hamma chigina narsa bo'lib keling. Yaxshi, chiqadi. Chiginasi bor, narsa bo'lib keling. Xonadon lekin bizani aytsak o'ldirmaysan, tushundingmi? Bo'ldi, olib kel telefonni hamda. Ne? 8:30 boshlagansan. Masalliq olib keladi. Olib chiqib bermanmi? Keyin qara, keyin hamma. Uchta telefonni berdilar. Tushdi? Ha, oz. Peshanalab o'ynalaring endi.